Aka, subwooferni yutib oldingiz, tabriklaymiz. Keyingisi. Tanlayapti mana. Oh. Kim? Skrinshot rasmga oling, rasmga. Barselona kimniki? To'xtang, bitta skrinshot qo'ying. Endi buni tekshirish kerak a. Telegram gruppaga. Yoqubjonov kameraga olyapsizmi? Mana ikkovlaring ham olinglar. Yoqubjonov chiziqcha 0630. Mana shu akamiz yutib oldi. Hozir kirib tekshirib ko'ramiz. O'chirmay turaverasizlar. Mana. Подписка bo'lgan ekan. To'xtab turing, подписка sini ko'rsatib ko'ring. Aqda kamera ham bor. Mana bizga подписка bo'lgan ekan. Kiramiz. Bizni storyda belgilagan ekan mana. Bizni belgilagan ekan. Kommentariyada aniqladik hozir, xudo xolasa mana belgilagan ekan, bu yerda chiqyapti. Kecha belgilagan ekan, bugun o'chib ketgan уже. O'sha belgilagan. Xudo xolasa shu akamizga yutdi mana. Assalomu alaykum deb yozyapmiz mana. Mana. Profillarga kiramiz mana. Bizga подписка bosgan ekan. Xudo xolasa keyingi juma kuni yana o'ynaymiz. Xuddi shu subwooferdan bitta qoldi. Agar yaxshi bo'lsa, unisini ham shu yerdan aniqlaymiz. Hammaga rahmat. Telegram tekshirsin. Mana, hurmatli obunachilar, nomerlarni tashladi. Yaqinroq ko'rsating. 78 71 nomer. Mana. Bog'landik. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Qayerdansiz? Marg'ilondanmisiz? Aka, subwooferni yutib oldingiz, tabriklaymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Telegramga obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lganman aka, buni to'g'ri tashlab berdim aka. Bo'ldi, gap so'z yo'q aka. Omadingizni bersin. Yaxshi inson ekansiz. Mana xudo xolasa lokatsiya tashlab berasiz. O'zimiz olib borib beramiz. Bo'ldi aka. Bugun vaqtingiz bormi? Bugun aka smenda edim aka, ishda edim. Smendagi joyga. Smenda bo'lsangiz, Smendagi joyingizgacha olib borib beraveramiz agar. Quvasoydamanda aka. O, Quvasoyda bo'lsangiz, ertaga bo'lmasam biz aka pochta qilib chiqarib beramiz yo o'zimiz olib borib beramiz. Bo'laveradi aka, xabarlashaveramiz, telefon qilaverasiz aka. Bo'ldi. Subwooferni ko'rsatib qo'ying. Aka, mana nomeringiz, nomerni ham chiqarib qo'ying. Yutib oldingiz aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa keyingi juma kuni yana o'ynaymiz. Bir tanish bilishlarga aka videolarni maksimum tarqatib yuborasiz aka. Adeshkani yemaymiz. Salomat bo'ling aka. Xo'p, xo'p. Xo'p.